hayotingizda sarguzasht sura olmaydigan odam ko'rganmisizlar? Ko'rmagan bo'lsangiz o'shamanman, ishoninglar. 3 kundan beri qizimsiz yashayapman. Chunki hayit munosabati bilan uyimdagilar Qashqadaryoga ketishgandi. Shuning uchun men qizimni ularga berib yuborgandim, chunki ishim bor, bu alohida mas'uliyat. Ishimni tashlab keta olmasdim. Chunki bizda ketishdan oldin albatta bir hafta oldin xabar berib qo'yish kerak. Men xabar bermaganim uchun keta olmadim va qizimni ular bilan berib yubordim. Bugun ishdan chiqishim bilan darrov taksi chaqirib yo'lga tushdim. Soat 5 dan yo'lga chiqqanmiz, tezroq yetib olib qizimni ko'raydi. Lekin hayotda o'zini planlari bor. Ketayotgan paytimizda bizani mashinani boshqa mashina qirib o'tdi. Janjal bo'ldi, qolib ketdik, GAI chaqirishdi, shunaqa qilib. Xullas kalom 2 soat peryevalda. Mana hozir mashinani stoyankaga yopib qo'ygan, 1 soatdan beri stoyankada turibmiz. Endi shu holatda ham men pozitiv tomonlarini izlashga harakat qilaman. Har holda men o'tirgan mashinani taksisti insofli ekan. Boshqa taksi chaqirib beryapti, shu men uyga eson-omon yetib olishim uchun. Mana bu vid juda ham chiroyli ekan. Iloji boricha pozitiv bo'lishga harakat qilaman va qissadan qissa hayotda sizga o'zini planlari bor. Sizni planlaringiz qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar.